Aholi dardini aytib bir nechta joylarga murojaat qilyapti. Biz esa mutasaddilar aholiga quruq va'dalar berishni to'xtatib, muammolarni bartaraf qilishadi deya umid qilib qolamiz. Dasturimiz davom etadi. Aholi orasida davlat xizmatlari markaziga murojaat qiluvchilar soni keskin ortib ketdi. Buning asosiy sababi haydovchilik guvohnomasini almashtirish muddatining belgilab qo'yilgani bo'lsa kerak. Yangi davrga ham davlat xizmatlari markazida uzoq navbatlar yuzaga kelayotgani bo'yicha murojaatlar kelib tushdi. Azizaxon Ilosxonova vaziyatni borib o'rgandi. Vaziyatni Mirobod tumani davlat xizmatlari markaziga borib o'rgandik. Haqiqatan haydovchilik guvohnomasini almashtirishga qo'yilgan muddatlar sabab juda ko'p sonli fuqarolarga xizmat ko'rsatishga to'g'ri kelyapti. Navbatlar bir necha soat oldin olinmoqda. Davlat xizmatlari markazining har bir zali odamlar bilan to'la. Pravani 2006-yil olgan edim. Men ham shu ertalab o'g'lim olib ketdi, mana hozir kelib turma ochirdi. Pravamni 2013-yilgacha olganman. Hozir kelib navbatimdan prava olishga turibman. Hozir bir kelganimga 40 minut bo'ldi. Bo'lib turibman, hozir kelib qolsa kerak navbatim. Davlat xizmatlari markazi xodimining aytishicha kuniga 400-450 nafar fuqaroga xizmat ko'rsatilmoqda. Haydovchilik guvohnomasini olish muddatlari toifalangan bo'lib, hozir aynan 2010-yilgacha bo'lgan davrda guvohnoma olganlar shoshilmasalar bo'lmaydi. 2010-yilga qadar olingan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari 2022-yil 31-martga qadar almashtirish muddati belgilandi. Va 2010-yildan 2012-yilga qadar olingan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalarini almashtirish muddati esa 30-iyun 2022-yil sanasi qilib belgilandi. 2012-yildan 2015-yilga qadar olingan haydovchilik guvohnomalarini almashtirish muddati 31-sentyabr qilib belgilandi va 2015-yildan 2022-yilgacha olingan haydovchilik guvohnomalarini almashtirish muddati esa 2022-yil 31-dekabr sanasiga qadar almashtirish muddati belgilandi. Davlat xizmatlari markaziga murojaat qiluvchilar ortgan bir paytda elektron tizimda ham uzilishlar sodir bo'lmoqda. Suratga olish jarayonida bu holatga bir necha bor guvoh bo'ldik. Tizim katta bosim ostida ishlayapti. Ushbu tizim Ichki ishlar vazirligini tizimi hisoblanadi hamda davlat xizmatlari markazlari o'rtasida integratsiya qilingan. Shu maksimal darajada, ya'ni eng yuqori darajada mutaxassislar bilan bog'lanib, tez orada hal qilishga harakat qilyapmiz. Bunday holatlar kunda haqiqatda to'g'ri aytasiz, 1-2 marta sodir bo'lmoqda. Albatta tezkorlik bilan mutaxassislar bilan bog'langan holatda yechmoqdamiz bu masalani. Ma'lumki, davlat xizmatlari markazida haydovchilik guvohnomasini almashtirishda fuqaroning doimiy yashash manzili ahamiyatga ega emas. Masalan, Mirobod tumanidagi ushbu markazga ham turli viloyatlar aholisi kelmoqda. Bu ham navbat zanjiriga ta'sir qilyapti. Shuni eslatish joizki, bu holatda aholi uchun elektron navbat xizmati ham mavjud bo'lib, ayni paytda undan foydalanish qulayroqdir. Davxizmat.uz saytida elektron navbatga yozilish, ya'ni elektron navbatda masofadan turib, ma'lum bir vaqtni belgilab, o'ziga maqbul kelgan vaqtni belgilab, navbat olish tizimini joriy qilganmiz. Mana shundan foydalanilsa, xizmat ko'rsatishdan 15 daqiqa oldin istalgan o'zlari yozilgan davlat xizmatlariga markaziga kelib, 15 daqiqada navbatlari keladi hamda shundan foydalanib ketishlari maqsadga muvofiq deb bilamiz. Shu o'rinda yana bir savol mavjud. Haydovchilik guvohnomasi vaqtida almashtirilmasa, qayta imtihon topshirilar ekan degan gap asoslimi? Har xil yolg'on ma'lumotlar tarqalyapti, ya'ni haydovchilik guvohnomasi muddati o'tib ketsa qayta imtihon topshirish yoki tibbiy ko'rikdan o'tkazish masalalari ko'tarilyapti. Bu bo'yicha biz rasmiy sahifalarimizda va ommaviy axborot vositalarida keng targ'ib qilyapmiz. Shu 2022-yil yil oxirigacha muddati va 4 bosqichda amalga oshirilishi, bundan tashqari muddati o'tib ketadigan bo'lsa, bu hech qanaqa muammo keltirib chiqarmasligi faqatgina haydovchilarimiz vaqtincha avtotransport vositasidan foydalanmay turadi. E'tiborimizni davlat xizmatlari markazi zallarining murojaatchilar ko'lamiga javob bera olmayotgani, kichiklik qilayotgani tortdi. Hozirda poytaxtdagi 5 ta davlat xizmatlari markazi zamonaviy binoga ega. Mas'ullarning bildirishicha, yil oxiriga qadar ushbu markazga ham yangi bino topshiriladi. Azizaxon Ilyosxonova, Asror Ibrohimov, Yoshlar.